خطاب صاحب بله. امروز شما در دادگاه عالی ایالت بلوچستان پاکستان هستید و داخل این دادگاه شدید. 45 سال بعد شما اولین کسانی هستید که در دادگاه پاکستان داخل شدید و از حق و حقوق و از اخراج اجباری پناهجویان افغان شما در دادگاه شکایت کردید. چه مشکلاتی در این روزا مهاجرین در پاکستان در شما دادگاه پاکستان دارید؟ خب هم مگه معلوم که şekilde Pakistan'da hesabı muhacirin barasından ECC kartvalarda aytgan ki çıksın dedi bir marşgacha. Xo'p bizlar bugün Pakistan'da eyalet Balochistonda High Court'ga kelib o'z arzimizni qilmoq uchun keldik. Va xotirki mardimga tahaffuz berilsin toki shu mardimda ijbori Pakistan'dan xarj qilmasinlar. Nima uchun deganda fe'lan Afg'onistonda ham chanon iqtisodiy lihozdan ko'p mushkul. Bu kishilar agar ho'rga borsa zindalik qilmoq xeyli mushkulga duchor bo'ladi. Shuning uchun Pokistonda hukumatidan adolatidan xohish qilmoqqa bizlar Pokistonda eyalat Balochistonda High Court'ga kelganmiz. Pokiston omading? Men o'zim tug'ilganim Pokistonda. Xo'p, bizlarni ana otamiz Afg'onistondan kelgan taqriban 45 yil bo'layapti. در وقتی که شما در مدت میشه که پاکستان آمدید چه خاطرات خوشی از حکومت پاکستان دارید؟ از مردم پاکستان دارید؟ مردم پاکستان به شما چگونه رویه کرده؟ حکومت پاکستان به شما چگونه رویه کرده؟ والا پاکستان خو خوش مزنما چون shu 45 yil sho'rgaki zindalik qildik. Mana o'zimiz sho'rgamiz basta umrimiz basta Pokistonda o'tdi. Hech bir xotirot Yaman ko'rganimiz yo'q. Mardimi bizlar bilan ko'p yaxshi raviya qilgan, hattoki davlatiy idoralari ham bizlar bilan yaxshi hamkorlik qilgan. Chiziki xuddi mardimi Pokistoniga qaysi savlat bo'lsa, mardimi Afg'oniga ham shuncha izzat و qadr bergan. جناب خطاب صاحب خود شما به حیث هنرمند در هنرمند مهاجر در ایالت بلوچستان پاکستان هستید. خدا نخواسته اگر شما اخراج شوید افغانستان سرنوشت شما چگونه میشه؟ آیا امکان داره که شما دوباره هنرتان اونجا رونمایی کنید، ادب و نمایش بگذارید؟ خب فعلا خو افغانستanda vaziyati ya qaysi hukumatlikka ki Afg'oniston qaror topgan, unga bizlardek kishilar ki ahli sunnatni kishilariga hech joy yo'q. Bizlar xeyli mushkulotga duchor bo'lamiz. Hattoki zindaligimiz xeyli oidimiz shu kasb korimizdan bizlar zindalik qilmoq xeyli mushkulda fe'lan Afg'onistonga. تشکر جناب. Xayr bibin.